Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, barchalaringizni navbatdagi videoda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Xudo xolosa, bugungi navbatdagi videomiz ham do'stlar, manfaatli, foydali video bo'ladi. Ya'niki, O'zbekistonda uy sharoitida qanaqa bizneslarni olib chiqyapman, o'zlar ko'ryapsizlar, navbatdagi biznesni ham do'stlar ko'rsataman. Umuman boshqasiga o'xshamaydigan biznes, videoni oxirigacha ko'rasizlar. Bugun xudo xolosa Jahongir akaning uyida mehmonmiz. Aka assalomu alaykum. Qandaysiz aka? Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz aka? Xudoga shukr. Aka, kamerani oldida bor haqiqat hammasini ayt. Hurmatli do'stlar, bugun bu yerga kelishimizdan maqsad 30 yoshga kirib, akamiz uje ancha muncha ishlarni qilib qo'ygan. Shuning uchun bitta intervyu olamiz sizlardan va orada do'stlar bizneslarni ham ko'rsatib ketamiz. Sizlarga foydali bo'ladi. Sababi bu biznesni bemalol siz ham qilsangiz bo'laveradi, yosh akalarimiz ham qilsa bo'ladi, yosh katta akalarimiz ham qilsa bo'ladi. Jahongir aka, tuzingizmi aka? Assalomu alaykum. Qandaysiz, tinchmisiz? Rahmat. Bo'lyaptimi? Rahmat. O'z obunachilar Jahongir aka bilan ko'rishib qo'yganmiz. Endi sizlarni oldinglarda yana bitta ko'rishib qo'yilgan ekanlar. Obunachilar bilan bitta ko'rishib olsangiz aka. Assalomu alaykum obunachilar. Charchamayapsizlarmi? Xullas aka, 30 ga kirdingiz. Hozir mana biznes qilyapsiz ekan, eshitdim, o'z bilan gaplashdim. Aka, oldin bitta uyingiz bilan mashinalar haqida bitta gaplashib olsak ekan. Xudoga shukr, shu biznes orqasidan mana trekker mashinasini oldim, mana uylari qildim. Mashinangiz nomingizdami? Ha, o'zim nomim. Texpasport qani? Abdurahimovmi? Siz ham Abdurahimovmi? Aybxon o'g'liyu mana. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Do'stlar, mana hozir ko'p obunachilarimiz kommentariyada yozadi, bular rol o'ynayapti, ssenariy yozdi, tudda suda dedi. Spetsialni do'stlar, tex pasportini so'radim, i pravasini ham so'radim. Bu mashinani akamiz olgan va ukasiga podarka qilgan. Do'stlar, mana. Nimaga ko'rsatdim tex pasport bilan pravani? Chunki ko'pchilik ishonmaydi. Odamlarda miyasi bitta narsa o'rganib qolganda, aka, o'rinib qolgan. Ya'niki, O'zbekistonda ish yo'q, O'zbekistonda ish qila olmaymiz. Faqat biz Yevropaga chiqishimiz kerak, Amerikaga chiqishimiz kerak, Rossiyaga chiqsak ishimiz zo'rib ketadi. Yo'q, do'stlar, O'zbekistonda turib ham bemalol soqqani soqqa ko'rib pul topayotgan akalar bor. Xudo xohlasa, mana shu proyektni oxirigacha olib boraman, do'stlar. Bundan tashqari akamizdan chiqar, yana ko'plab akalar sizlarga ko'rsataman, nima ish qilgan, qishloq sharoiti imini, shahar sharoitida emas, qishloq sharoitida nima ish qilgan, qanaqa qilib pul topayapti, hammasini ko'rsataman. Maqsadim xalqqa yordam berish, maqsadim xalqni O'zbekistonda olib qolish, mana shu yerda ish bilan ta'minlash, do'stlar. Chunki bir-birimizga foydamiz tegish kerak. Xuddi shuning singari Jahongir akaning ham hozirgi kunda xalqqa foydasi tegyapti. Lekin buni do'stlar videoni oxirida aytib o'taman. Birinchi aka, uyingizni bitta ko'raylik. Avvalambor do'stlar, hammaga duo qilib qo'yaman. Mana shunaqa uylar barchamizga do'stlar ko'rib turgan birodarlarga, like bosayotganlarga nasib qilsin do'stlar. Hammanglar shunaqa uylarni quringlar. Darvozani o'zi bir agar bo'lsa kerak, bir 1500 dollar shunaqa reklama qilyapman xuddi shu darvozalarini. Ko'rib turganlaringizda do'stlar, travertinlarni qilib qo'ygan, bruschatkalarni bosib qo'ygan, pastga marmerlarni bosib qo'ygan jigarlar, bemalol issiq suv, sovuq suv, xullas hamma yo'g'i bor akalar. To'g'rimi Jahongir aka? Shunaqa, shunaqa. Remontini qachon qildingiz buni aka? Mana bu yilgi sezonda. Sezonda qildik. Bu yilgi sezonda qildingiz. Gap. O'zlari ko'rishadi, oldingi eski videolarda to'g'risi ancha ta'mirtalab, juda eski holat edi. Ular ham bir rasmlar tashlab beraman. Bo'ldi, gap. Tushunarli. Wi-Fi-larga o'rnatdim. Mana uylar ham gapirishgandi. Uyni qarab remont qilmasdan. Mana Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi. Gap yo'q. Do'stlar, mana ko'rib turganlaringizda xommom, pomom, oshxona, poshxona hammasigacha bor. Aka, sir bo'lmasa, bizneslaringiz orqasida 2023 yilda necha pul topdingiz? Sir bo'lmasa, bir o'rtachasini aytasizmi aka? To'g'risini ayting lekin. 30 ming dollar. Oshiqroq. Gap yo'q, 30 yoshda bir yilda 30 ming dollar topdi akamiz. Bilmadim agar sizlarga nasibsin aytyapman. Rossiyaga borganmisiz? Yo'q, chetga. Chetga chiqmagansiz, faqat shu yerda. Shu yerda. Ota-onangiz avvaldan boy bo'lganmi yoki siz o'zingiz noldan chiqqansiz? Pensioner bo'lasiz. Bitirganda ham pensioner bo'lasiz. Demak, noldan chiqqansiz. Ana do'stlar, akalarimiz demak noldan chiqibdi. Bu asharoit ko'ryapsizlar. Allohdan so'ragan, sababi qilgan, chotki qilib do'stlar bergan. Nima qildik endi? Obunachilar kutib turmaymiz-da qanaqa biznesni boshlash uchun? Biznes ko'taramiz do'stlar. Like bosib qo'yinglar aka, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Ketdik. Hurmatli vatandoshlarim, aytib o'tgandek sizlarga mana biznesni, nima deydi, pul qaynar joydan ko'rsatdim. Endi ko'pchilik ishonmashi mumkin 30 ming dollar yiliga topdim deganiga, lekin do'stlar, trekker o'zini o'zi olib qolmaydi, uy o'zini o'zi olib qolmaydi. Daje tech pasportlargacha ko'rsatdik, to'g'rimi aka? Nima demaysiz? O'zi Namanganli akalar bo'lsa, bu yerda hammasi biladi. Aka, biz hozir Namanganni qayerdamiz? Uchqo'rg'on tumani. Uchqo'rg'on tumanidamiz deganlar. Eng chekka qishloq, qishloqdan turib soqqani qilib yotgan bratlardan. 2-3 km Qirg'iziston joyi daje.
Ana demoqchi bo'lganim do'stlar, haligi pul topaman deydiganga, biznes qilaman deydigan akalarimizga yoshda qiziq yo'q, jinsda ham daji qiziq yo'q do'stlar, vaziyat qiziq yo'q akalar. Shunaqa endi har doimgi videomda aytaman-da aka men obunachilarga. Aka mahallalarda boy bo'lsa shunday ko'chaga chiqinglar deyman, qaranglar deyman. Uni hech qanaqa sardan oshiq joyi yo'q. Masalan, mana shu bo'lay 30 ming topdim, men turibman bu aka endi sal bo'y uzunroq, atak bunda ham ashim kan. Ikkita qo'l, oyoq, burun, ko'z bor. Demoqchi bo'lganim, siz ham qo'lingizdan keladi. Kommentariyada negativ yozmasdan turib akalar soqqani qilib bemol. Mana bu yog'i qisham uje issiq keldi aka. Bahor ham kelib bo'ldi uje. Bahordagi ish qilsa bo'laveradi. Menimcha qishda ham uje soqqani qilyapsiz. Sezon tanlamasa xullas, umuman sezon tanlamaydi, soqqani qilaverasiz. Ko'p gapiramiz, bizneslar ko'rsatishni boshlaymiz. Xo'p, nima biznes endi Jahongir aka? Mana hozir birinchi biznesim kolod ishlab chiqarish. Aha. Kolod ishlab chiqarish biznesi hozir juda zo'r rivojlanyapti. To'g'ri. Foydasi ham nima emas. Masalan, mana shu kolodlar hozirgi kunda 300 ming so'm bo'layotgan bo'lsa, aha. Ha, shular 100 ming so'm bitadi. Yo'g'i? Bu qanaqa razmer aka hozir endi buni? Bunaqasiga 1 metr, uzunligi 1. 1. Diametri 1 do'stlar, balandligi 1 ekan. Xuddi shuni hozir bozordagi narxi 300 ming so'm. Atak bu 100 ming so'mga bitadi deyapsiz. 100 ming so'mga do'stlar bitadi. Ko'ra 200 mingga bitadi. 200 ming qoladi. 200 ming sof foyda bitta shuni o'zidan qoladi. Endi do'stlar, xuddi shunaqadan o'ylab qo'yinglar, bir oyda 10 ta sotsanglar nima boshlanishiga? 2 million sof daromad ekanlar. 20 ta sotsanglar 4 million sof daromad ekan. 50 ta sotsanglar endi 10 million sof daromad, to'g'rimi? Shunaqa. Siz qancha sotyapsiz aka, sir bo'lmasa? Endi biz ko'p anchagina ko'p ishlab chiqaramiz. Endi bu yoqda bundan tashqari yana biznesi bor. Hisob kitob qilmaydi. Uyoqdan pullar keladi do'stlar, ko'rib turibsiz. Tak, bo'laveradi aka, bo'lmasa bir to'plamni sizlarga endi tanishtirib o'tadigan bo'lsam, hozir to'plam qilib sotyapmiz. Endi odamlar imkoniyatiga qarab hozir mana shu bir to'plam 1200 dollar bir to'plamimiz. Bir to'plamingiz 1200 dollar. Aha. Endi u to'plamda nimalar? Bunaqa katta qolipi bor. Xo'p. 120 diametrlik. Aha. Bu 50. Bu 50. Qolipidan bitta bo'ladi. Mana quyib ko'rsatib qo'yganmiz, xuddi shuni razmerdagi mana qolip, mana ichlari yechiladigan, umuman hamma yo'g'i yechiladigan. Ko'tarishda anaqa bo'lmaydi, bo'shatishda muammo bo'lmaydi. Bu qolipi bo'ladi. Gapi? O'zini mana zavodskoy mishalkasi, mikser. Ikkala tarafga ham quyilaveradi. Quyilaveradi. Yaxshi. Zavodskoy ana. Bu do'stlar firmaning zavodskoy ekan. Ko'rib turganlaringizdek, ichlarini ham ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Aka, qarang, xuddi shu narsalarni hozir oddiy svarshik bolgarkada kesib-kesib tayyorlagan yokida maxsus lazerlar orqali tayyorlangan. Yo'q, bular o'zini razmerlari olib, anaqalar tayyorlaydi. Lazerlar tayyorlaydi. Lazerda listlar kesilgan. O'zini stanokda bukilgan. Endi svarshiklarimiz o'zi yasagan qo'yadi. Mana do'stlar, kolodlarga ham yo'qini o'zi stanok bukadi. Gap yo'q do'stlar. Kolodus quyib soqqani qilinglar deganlar. Mana buni qolipi bu kattaroq deganlarga kattaroq do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. Ha, mana yechilgan holati jigarlar. Tak, endi ichiga mana bunaqa vibra motori bo'ladi. Ichiga zichligini, o'sha tekisligini ta'minlab beradigan narsa. Bu ham bu to'plamda bor. Endi keyin mana qay katta tali bor. Endi bu ko'taradi mana elektron 220 ga ishlaydigan. 220 voltga ishlaydi. Bu stanok kolodusni ko'tarib turib, kavlangan joyga nima tushirib beradi? Tushirib beradi. Endi mana buni ustiga chiqib ko'rsatib qo'yamiz. Aha. Bu necha kilani ko'rsatadi? Ko'taradi aka. 500 kilogacha ko'taradi. 500 kilogacha ko'taradi. Yozma qo'yilgan. Gap yo'q, gap yo'q. Qani do'stlar, 500 kilogacha ko'taradi, ishamaymiz deganlarga bitta ko'rsatamiz. Ehtiyot bo'linglar faqat. Jigarlar, ana ko'rib turganlaringizdek, bittasi 100 kilo, ikkinchisi 80 kilo atrofida jigarlar. Bemalol 180 kilo yukchi ko'taryapti akalarimiz. Oyoq yerdan uzildi shu. Qo'yildi jigarlar. Elektron 220 ga ishlaydi. Shu to'plamimiz 1200 dollar. Endi menda mishalkasi bor deyish mumkin. Mishalkasiga ayrilaveradi. Umuman nimasi bo'lsa, rasxatdan ayrilaveradi. Shu biznes yo'lga qo'ysanglar ham bo'ladi mana. Tushunarli. O'zimizda sexlar bor, kelib ko'rib tanishib, bemalol o'rgansizlar bo'ladi. Demak, hurmatli vatandoshlar, ko'raman, kolodus quyib sotib soqqani qilayotganlar ham bor, bemalol murojaat qilaverasizlar aka. Mana shuni ko'rib turgan narxlar do'stlar, 300 ming so'm bo'lsa, tayyor bo'lish 100 mingga tushadi, sizlar 200 ming so'm sof foyda qolasizlar jigarlar. Undan tashqari hozir yana bitta biznesni ko'rsatamiz. Birinchi bo'g'ada to'liq ma'lumot olish uchun aka, buni dostavka xizmatlari bormi? Dostavkasini to'g'risi kelishamiz. Kelishamiz. Atay hozir 1200 dollarga shu yerda o'zidan nalich olib ketsa bo'ladi. Nalichi bor, tayyori bor. O'zimiz sexda o'rganishlar mumkin. Tushunarli. 2-3 kun o'zlari mukammal o'rganib bo'lishadi, olib ketsa bo'ladi. Gap yo'q.
Yapıyor. Demek kesin o'rgatib ham qo'yaverasiz. Ha, o'rgatib qo'yiladi. Gap so'z yo'q. Do'stlar, kelaveringlar, ko'ringlar, ana sizlarga holatlari, ko'rinishlari bemalol murojaat qilaverasiz. 1200 dollarga bitta, ikkita, uchta akalar. To'rtta komplekt bor ekan. 5 ta mana bilan do'stlar, vibratorlar bilan 5 ta bir komplekt qilib sotib olishlar mumkin do'stlar. Mustoykasi ham mashina ichidami? Mustoykasi. Hozir endi bular kraska urilmagan endi. Toshilib qoldik. Xudo xolasa mana ariqqa latoglarni ham qoliplarini ham qo'shamiz. Latoglari ham kelishaveradi. Keyingi videolarda xudo xolasa ularni ham qo'shamiz. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ekran nomerlarini qoldirib qo'yganman. Jahongir aka, endi bu birinchi biznes. Yana qanaqa biznesni ko'rsatamiz aka obunachilarga? Pina blok ishlab chiqarish. Pina blok ishlab chiqarish. Joyida 800 dollar to'plamimiz. Ha, endi har doim tanishtirib o'tiladi. Pina generatorimiz. Hop. Mikserimiz, kompressorimiz, rastor bochkamiz. Hop. 60 20 30 razmerdagi 6 talik qolipdan 3 ta bo'ladi. Mana bu qoliplar. Aynan ishlarni olib qo'yilganman, ichlarini ham ko'rishlar mumkin deb. Bu to'plamimiz joyida 800 dollar, ya'ni dastavka joyiga qarab kelishilgan holatda. O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beraman. O'zbekistonda bu dastavka bor. Olib borish, o'rgatish, mahsulotlarni qayerdan olish, hamma yog'ini yo'lga qo'yib beriladi. Xohlasalar endi mana bunaqa to'plamlarimiz ham bor. Yani 40, 50, 20 deyişse bunaqa toplamını yapıp veriyoruz bana. Bundan yani asosan bitti on 40'a koyuladık ki. Şunun için 40'lik kalıp. Kogan yağı, hama yoku bir kıl. Gap söz yolu. Şimdi bir adı bana Lego ligi. Kışlarını yapalım, tanıştırıp ötüm ben. Ortası teşilik. Bana hazır bir kop koyganımız bana içiye maş turbası ötadı. Kış ortası teşilik olup çıkadı. Birbirine kiyledi. Yani Lego. Var yandım. Bunlar hem komplektleri var. Yapıyor. Endi bağda 20-30 ortası bükülgen Lego. İşlerini bir kutlar tanıştırıp ötüm. Hoxlasalar bu toplanmayan takarlıya kibirli uğradı. Çünali. Endi maşı biznes içineyim, yine bir de biznes kılsa buladı. Kolublarını kuşmazdan tam soğuk aparatını yolga koyuvasa. Yani tomge loy basış. Tomge var. Pena blok rastordan. Pena rastordan buladı. Pena rastordan loy basış. Günahını joyda 350 dolardan kibiramız bana. Pena generatori bo'ladi. Kompressori, mikseri, rastor bochkasi bo'ladi. Pulizatori ham ichida. Pulizatorlar ham hammasi ichida bo'ladi. Tushunarli. Do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Aytib o'tgandek, bu yerda 3 ta biznesni ko'rsatyapman sizlarga. Pena blok quyib sotasiz, kolodus quyib sotasiz do'stlar, hamda tomga lombos deydimi? Loy bosish, loy bosib do'stlar sotishlar mumkin. Buni qanaqa razmer? 12, 30, 60 razmer. Xonalar bo'lish uchun domlar juda qurilyapti. Shular uchun 10 ta pena blok g'ish chiqar. Nargile 6 talik bo'lsa, bu 10 talik. Endi menga 10 ta ko'p deganlar uchun 5 ta peregrotka, 3 ta abishni chiqaradigan qoliplarimiz ham bor. Voy dahshat. Xullas uyog'i ham bor, buyog'i ham bor, gap yo'q. 60 20 30 razmer asosan qilinadi. Endi 40 50 20 30 30 60 razmerlik. Mana teshiklari 10 ga 10 teshigi bor. Lego qolipimiz. Buni g'ishini ham tanishtirib o'taman mana. Hozir oxirda tanishtirib o'tganimni g'ishi mana. Bir-biriga kiyiladi mana tagi tarafi ustiga. Endi xuddi shu Legoni teshigi yo'g'i. Teshigi yo'q, teshik. Bu variantlari. Mana xonani bo'lish uchun pergrotga. Gapi. Boya turbani ko'rsatdik. Bu oz 76 lekin 100 lik turbaligini ko'rsatdik. 100 lik turbaligi. Gapi. Nariyoqda Lego. Lego deganimiz xuddi shu. Tagi bir-biriga kiyiladigan. Bunaqa ishlar chiqaradi. Endi boshqacha endi bu yerda bo'lmasligi mumkin. Latoga kolonnasi hamma turdan qilib beriladi. Keyin ko'pchilik qolplar ko'paytiradi-da, kompressorim sal qiynalyapti. Bir komplektga biz beradigan kompressor 5 ta 6 ta qolipgacha yetadi. Undan oshig'i sal qiynaladi. Kuchliroq kompressor qilaman deganlar uchun xohlasalar zakazga kuchliroq kompressorlarni qo'yib beraveramiz. Kuchliroqni sotib olamiz. Generator ham, pena ham menga 100 litr kamlik qilyapti desa, unaqa 200 litrlar ham kerak bo'lsa topib beramiz. Generator mana Dodo xo'jalari do'stlar. Bemalol do'stlar murojaat qilaverasiz. Zahiramiz bor mana, kompressor deysiz, ichkarida qoliplar hamma turdan bor. Demak, xullas nali ichida nechta bo'lsa hammasini qilib beramiz va aytilgan razmerini qilib beraveramiz, aka. Aytilgan mana shunaqa qolip deysa bo'ldi. Gap yo'q. Aytilganini qilib beramiz. Aka, endi baribir videomiz birinchi marta ko'rib turganlar bor-da, pena blok nima o'zi deydiganlarga nima deymiz, aka? Buni tarkibi haqida bitta ma'lumot berib yuboring, aka. Pena blokni tarkibi asosiy tarkibi gips, sement, suv, pena. Gips, sement, suv. Bilasizlar, issiqli mahsulot, masalan, zak bo'lmaydi. Issiq bo'ladi, hali. Sement zak narsa bo'ladi. Sementlik pena blokda masalan pena orasiga qo'shilgan hisobiga issiqroq bo'ladi. Bu endi gips o'zi ham issiq bo'ladi, ham orasida penasi bor, g'ovagi bor. Issiqlik saqlashga o'ta zo'r.
Yapıyor. Eğer kışı bundan olup tam gibi eğer pene bulup rast burada kılınadırken bu sefer işte benim ola. Yapıyor. Kısa bulardı. Sıklayın saklaydı. Dostlarım körüp durup sığır. Benim o müracat kılığı rastlar. Ayıp oturduğundi terkibi varını düşündürdük. Hakem aslan iki kişi bir günde ne işte pene kuyuşu mümkün. Şu adaya mağmur değil. Adı abişini kampı ektiğimizde günlük iki satrafı kuyuşlar buladı. Günlük iki satrafı kuyuşlar. Eğer kalıp köpe etse adam saniyem köpe yedi. Onda 500-600'e geçerim çıkarsa buladı. Bir kampı ektiğimizde. Kalodist çeke iki kişi ne işte kuyuşu buladı bir günlük. Şimdi bitti. Kalı bitti. Maşı razmerge bitti kalıp kuyuladı yan bu ise. Yarım saatte bitti maşakı kuyup kuyuladı. Yarım saatte. İki kişi. Karin hazır kuddu şu toplandı. Mesela ikiden üçteden olmak için mıydı? Uyağa gelip geliş oramızın haklarını. Geliş oramızın. Ama yenge şimdi kalıp boşakçaları bana kalıdısı kalıpları kereydiyse onları hem hayal verir oradı. Hazır kalıdısı kuyup durup soft foyla bir günde neşe topsa buladı mesela? 600 bin, 700 bin topsa buladı mı iki kişi? Bir mal buladı. Benimce dostlar. Kalıp köpe edersiniz ondan da normalde. Kalıp köpe edersen doğru ondan da normalde topsa buladı. Bir mamur sorarsa. Pineden çeke bir günde uyurtaca neşe pul topsa buladı? Pine blokta. 5-600 bin. 5-600 bin pene blokten topsalar buladı. İplis pene bloku illerde kuyaslar. Paket kurgunca bortur yengil bortasın. Zakas oturup dostlar. Tomge ne dedi? Lombos sıkılışları mümkün çıkarır. Murat etkili uğraksa. Sam uziz maçlardan borçta kuyup urgen gelmişsiniz. Yok ki sıra zapara satış kötü gitgen misiniz? Yok birinci hoşlan bile ışık uygelmiş. Hoşlanız bile ışık uygelmiş. Hoşlanız bile... Bir boş bir kar yürgen payetini sınav yiyemiz. Yapıyor. Ne işte kuyar diler ki? Bir günde. Atrafta kuyar. Hoşlanız bile. Hazır hoşlanız kani indi. Uyan normal ya hazır. Uyan normal. Onda hem biznes olsun. Abi biznesler yeterli. Yapıyor, yapıyor. Dostlar, hazretken vaktilerde razı bulaslar. Hoda olası Cahangir'e kemlemen aslarına faydalı biznesi kursattık. Eğer benim oğul telefonu kılır aslar. Cahangir'e ne dediğimiz yerinde ki? Abunaşlarına videonun ahırda ne dediğimiz ki? Ne telegler var, ne masakatlar birisi. Şimdi 30 bin dolar ancak mücaz top olmuyor ki. Sizden körükken odanlar motivasyon oladı ki? Ne dediğimiz abunaşlarına? Şu hareket kılıyınlar, korkuş gerekmez, tavakkal kılış gerek. Genişli. Bu şimdi tavakkalanmaz, ucu anak, faydası hem anak, real ne biznes. Açıydıgan, aynıydıgan, ziyan akıp oladıgan biznesmez. Yol koyunlar, biz yardım veremiz. Benim olu, ben şu ekranda rakamla alaka etsin ne buladı. Bina blok aparatların dastafke kibir asırı, lakin? Özbekistan böyle dastafke. Özbekistan böyle, neç bulan dastafke kibir asır? Kilişemiz bunu. 900 dolarda. Qoraqal bo'lgan 900 dollarga yetib boradi. Gapiyo, vodiyga arzonroq. Endi yaqin o'zimizga. Masofa yaqinlik hisobiga. Bo'laveradi. Hurmatli vatandoshlar, boshqa viloyatlar anongacha Tojikiston, Qirg'izistondan so'rashyapti. Nima deymiz? O'zimizda firmamiz bor. Yuk xati dokumentlarini qilib beramiz, chegaragacha yetkazib beramiz. Tushunali, chegaragacha olib o'tishni o'zlari hal qiladi. Endi imkon darajasi olib o'tib berishga harakat qilamiz. Tushunali. Hurmatli vatandoshlar, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston bemalol murojaat qilsalar bo'ladi akalarim. Olib ketinglar. Rossiyaga olib ketib, Rossiyada ishlatmaysizlar, akalar. Xato soqqani qilmaysizlar, jigarlar. Bular aytib o'tilgandek, hamma yo'g'ini dast kanalni o'rgatadi, do'stlar. Xolislar mana bunaqangi kalodis xolislar pena. Blok hamma-hammasini o'rgatadi. Videoni oxirida nima demoqchiman, do'stlar? Har doimdek akalarim olg'a, faqat olg'a mehnatni ko'proq-ko'proq qilib, do'stlar, sababini qilsalar, Alloh ham hamma qatori sizlarga ham beradi, do'stlar. Faqatgina mehnat qilish kerak. Yotib olib negativ yozgandan umuman foyda yo'q, do'stlar. Baribir siz negativ yozsangiz ham mana shu videolar chiqaveradi, odamlar ko'raveradi, do'stlar. Xulosa qilganlar uje olib ketib, aka men birarga obunachilarim bor ekanda, sizlardan 3ta 4ta olib ketyapti-kanda, o'zi 3tasini ustiga foydasini qo'yib atrofdagi mahallasiga sotaveryapti-kanda. O'ptimchilarga ham sotaverasiz, nashdi? O'zi asosan shoqlarga sotamiz-ku. O'ptimchilar ham do'stlar, bemalol olib ketsalar bo'ladi. Xolaslar olib, masalan, uy qurayotgan 3 o'g'il bo'lsa, olib, oylar mana qasratni uyga ko'tarasizlar bo'ladi. Xolaslar qo'ylardan kelsa, akalardan olib turib, ustiga qo'yib turib, boshqa joyga sotinglar, reklama qilib turib. Muammo emas aka. Xullas, o'ptim joydamiz, murojaat qilarasizlar. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yana qanaqa temalar olib chiqish kerak bo'lsa, albatta mana qanaqa qilish kerak, Jahongir, mana qanaqa taklif, akaxon desanglar, shu taklifiga qarab yana videolar chiqaramiz. Aka sizga ham rahmat. Sağ bo'ling. Tinch bo'ling. Oyiga 30 ming dollar. Yo'q-e? Bir yılda mı? Bir ayda dediniz ha? Bir yılda 30 bin mi? Bir yılda 30 bin dolar topken Jahongir aka bilan bir video bo'ldi.